Assalomu alaykum dadajon, siz yosh keldingizmi? Va alaykum assalom. Onasi nima sizga? Bu bolalarimizga. Charchamadingizmi? Rahmat, xudoga shukr. Dadajon, siz tinchlikmi? Bugun uyda qanaqadir oilaviy tadbir yoki tug'ilgan kun yo'q edi shekilli? Oyijonisi bugun katta bayram. Axir bugun davlatimiz bayrog'i qabul qilingan kun-ku. Dada! Qizalog'im, yaxshimisizlar? Dada, bugun qanaqa kun? Qizalog'im, bugun davlatimiz bayrog'i qabul qilingan kun. Bunisi sizga, bunisi singlingizga. Rahmat! Urra!